katta bolalar keldi. Aynan ana katta bolalarning jentrasi, ana katta bolalarning haqiqiy ochkisi bo'ladi. Aka, bu oddiy ochki-ku. Aynan katta bolalar bitta gapiradi. Bu ochkimiz между прочим, Yetsun Magna kompaniyasida ishlab chiqarilgan. Katta bolalarning ochkisini ko'rib turganingizda bemalol muzika eshitsanglar bo'ladi mana. Ko'pchilik sandek qotgan bo'lishi mumkin, aka qo'ysangizchi, mana ko'rib turganingizda mana ochkimizning kolonkasi, mana shu yerda muzika chiqadi, telefonda gaplashganda ham ovoz shotda mo'shni chiqazib beradi. Zarachklari ham bor, ikkita tarafida. Knopkani bitta olasizda. Yoqildi. Alo, assalomu alaykum, aka, tuzimisiz, yaxshimisiz? Yaxshi qiz qalaysiz? Gaplashib o'tirib ketaverasizlar. Ochkining qulay taraflari zo'rda. Birinchidan quyosh nurini qaytaradi, ikkinchidan bemalol telefonda gaplashib ketaverasizlar. O'shanda ortuvchi ishtiroklar ham kelmaydi. Xullas akalar, bu ochkimizning akkumulyatori вообще mo'shni 5-6 soat tinimsiz qo'shiq eshitib telefonda gaplashsanglar, o'shanda o'chadi, bo'lmasa o'chmasdan yuraveradi. O'zbekistonda любой viloyatiga yetkazib berish xizmati bor. Zakaz qurilasizlar, yetkazib berishadi. Katta bolalarga faqat servisini tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar.